Muhtaram do'stlar, biz yana Qarshi shahridagi markaziy stadionga qaytamiz. Bu yerda O'zbekiston Oliyliga musobaqalarining 21-tur uchrashuvlaridan o'rin olgan Nasaf hamda Lokomotiv jamoalari o'rtasidagi uchrashuv bo'lib o'tyapti va birinchi bo'limdan so'ng hisob 1-0 hozirda maydon egalari g'alaba qozonishmoqda, ya'ni ustunlikka ega bo'lib turishdi. Demak, birinchi bo'limda yuzaga kelgan vaziyat Bahrom Abdurahmonov Lokomotiv jamoasi ichiga kirib bordi. U yerda esa Islom To'xtaxo'jayev raqibni, ya'ni Abdurahmonovni birozgina qo'pollik bilan to'xtatib qolishga majbur bo'ldi. Va uchrashuv hakami Ingisat Tantashov, demak, Ignatiy Nesterov darvozasi tomon 11 metrlik jarima zarbasini belgiladi va ushbu standartdan mana bu futbolchi Dragan Cheran unumli foydalandi va hisobni ochdi. 1-0 Nasaf ustunlikka ega bo'lmoqda. Birinchi taym haqida nimalarni aytish mumkin? Birinchi bo'lim juda ham hujumkor o'yinga guvoh bo'ldik. Futbolchilarga alohida rahmat ham aytib qo'ydik buning uchun. Ayniqsa Nasaf jamoasi vakillarining uchrashuv boshidagi ochiq futbol taklif etganligi Lokomotivga ham xush keldi. Ya'ni yo'qdi degan bo'lag'i bo'lmaydi. Aslida Lokomotiv ham imkon qadar mana shunday raqibning ochiq o'ynashini, himoyaga yotib olmasligini va imkon qadar o'sha kuchlar hamda hujumkorliklarni ko'rsatishini albatta yoqtiradi va man osongina men yaxshi do'stlar mazza qilib o'ynashadi deb aytsam to'g'riroq bo'lardi. Xuddi ular xohlagandek o'yinni ko'rsatishmoqda Nasaf futbolchilari va hozirda birinchi bo'limda bo'ladigan bo'lsak, mana bu futbolchida ham Jaboyevda ham qanday holatlar yuzaga keldi. Lekin hozircha biroz tajriba yetishmayapti o'sha futbolchiga. Birinchi bo'lim tabiiyki oxirlarida Lokomotivning biroz ustunligi ostida o'tdi. Bu o'sha Nasafning kiritgan goli bilan ham bog'liq. Imkon qadar birinchi bo'limda Lokomotiv hisobni tenglashtirgan holatda yechinish kiyinishxonasiga chiqib ketishni xohladi. Lekin bu istagini amalga oshira olmadi. Va birinchi bo'limdagi urinishlarga qaramasdan tablodagi hisob o'zgarmadi. 1-0 Nasaf oldinda. Birinchi bo'limda Nasaf futbolchilari ko'proq qarshi hujumdan naf chiqarishga, qarshi hujumdan qandaydir bir samara ko'rsatishga harakat qilib ko'rishdi. Ikkinchi taym boshlanish arafasida va bizga mana statistika namoyish etilmoqda. Bu yerda zarbalar bo'yicha Nasaf ustun va qolaversa burchak zarbalari bo'yicha va shuningdek yana ba'zi bir jabhalarda qoida buzishda esa ko'rdingiz ustunlik Lokomotiv tomonida. Marat Bikmayev ikkinchi bo'limni boshlab bermoqda va ketdik. Ikkinchi taymda ham kuzatishni davom etamiz va keling dastlab o'sha jamoalar tarkibini yana bir bor yodingizga solib o'tsam. Dastlab yana hurmat yuzasidan mehmonlardan boshlaymiz. Lokomotiv jamoasi tarkibi quyidagicha. Demak, darvozada birinchi raqamda Ignatiy Nesterov, 5-chi raqamda Kaxima Xaradze, 9-chi Ikrom Aliboyev, 10-chi raqamda Marat Bikmayev, 15-chi Sardor Mirzayev, 20-chi raqamda Islom To'xtaxo'jayev jamoa sardori. Shuhrat Muhammadiyev 28-chi raqamda, Alek Zaytsev 33-chi va shuningdek Muhammad Kone 42-chi raqamda, Sanjar Shohmedov 55-chi hamda 99-chi raqamda yarim himoyachi Jaloliddin Masharipov, Andrey Miklayev Lokomotiv jamoasi bosh murabbiyi hozir ikkinchi bor Vashingtonga ega bo'lishi mumkin. Islom oldinga bormoqda va qanotga to'pni yetkazib berdi Farruh Sayfiyev. Qanday vaziyat yuzaga keladi? Sayfiyev hozir Muhammadiyevni aldab o'tishga harakat qilib ko'ryapti, yaxshi harakatlar, lekin Muhammadiyevdan bo'sh kelmadi va to'pni raqibdan olib qo'yishga muvaffaq bo'ldi. Aliboyev vaziyatga aralashdi, biroz yordam beryapti himoyaga ham va uning yordami evaziga hozir to'pni uzoqlashtirishga muvaffaq bo'lishdi temiryo'lchilar. Maydon markazida Nasaf futbolchilari to'p uchun kurash. Robekov to'pni kenjaga olib yetkazib berdi, u esa chap qanotdan yana oldinga o'tishga harakat qilib ko'rmoqda. Uning qarshisida ikki nafar futbolchi Hamadiyev hamda Mirzayev. To'p orqaroqqa xuddi birinchi bo'limda bo'lgani singari Nasaf ikkinchi taymni ham faollik bilan boshladi, chunki himoyada o'ynab hisobni ushlab bo'lmaydi. Bu o'ylaymanki xato bo'ladi, ko'proq hisobni ushlab qolish uchun hujumlarga zo'r berish kerak va raqibni doimiy ravishda bosimda ushlab turish kerak va shunda raqib ham hujum tashkil eta olmaydi. Akmal Sharofmedov hozir yaxshi harakat qildi, Cheran chap oyoqqa to'pni to'g'rilab olgan edi, lekin to'pni Abdurahmonov yetkazib bermoqda. Zarba bo'lish uchun imkoniyat yo'q. Sharofmedov to'pni yana qanotga yetkazib beryapti. Abdurahmonov qanday vaziyat yuzaga keladi? Cheran to'pni yetkazishda xato yo'l qo'yishdi. Shorahmedov
Ko'p yo'qotdi ham Odilbek to'pni olib qo'ydi. Futbolchilar menga Nasaf jamoasining tarkibini tanishtirishga berishmayapti va bu yerda Bahrom Abdurahmonov yana to'pni egallab oldi. Jarima maydonchasi ichida 2 nafar futbolchini ta'qib etmoqda va qoida buzildi bu vaziyatda. Qoida buzildi. Sanjar Shohmedov majbur bo'ldi yana qoidani buzishga va har doimgidek birinchi bo'limda yana singari Bahrom Abdurahmonov yana jabrlanuvchi rolida. To'xtaxo'jayevning birozgina cho'chib qolganligini ko'ryapsiz. Endi ortiqcha harakat qilgisi kelmayapti. O'sha birinchi bo'limdagi vaziyatdan so'ng o'ylaymanki, o'ziga tegishli xulosa chiqarib oldi. Lokomotiv himoyachisi va shu boisdan ham ortiqcha harakat qilmadi raqibga nisbatan. Shunday bo'lsa-da, hozir jarima zarbasi ishlab olishdi. Nasaf futbolchilari Yosh Ahmedov to'p yaqinida va o'ylaymanki, mana shu vaziyatdan so'ng bizga Nasafning tarkibini tanishtirish imkoni keladi. Yaxshi imkoniyat, darvozaga zarba yo'llash mumkin, zarba yo'llandi va chigina cho'ylangan holat G'aniyevning zarbasi. Ikrom Aliboyev esa to'pni tashlanish orqali bizni, ya'ni zarbani zarbadan so'ng o'sha darvozaga yo'llanayotgan to'pni qaytarishga muvaffaq bo'ldi. Keyin vaziyatni yana buzib ko'rib olamiz. Bu ham oldindan o'ylab chiqilgan uslub. Demak, Sayfiyev bo'shagan to'pni o'yinga kiritib bermoqda. Bosh bilan Cherran hozir yaxshi imkoniyat bor unda. Darvoza bor bu yerda o'z o'rnini tashlab chiqishga majbur bo'lgan edi va bo'sh qolgan darvozani hozir Cherran ishg'ol etib qo'yishi mumkin edi. Lekin vaziyatdan chiqib keta olishdi Lokomotiv futbolchilari. Demak, Nasaf jamoasi tarkibi ketdik, tarkibni tanishtiramiz. Eslatib o'tamiz, darvozada Sanjar Quvvatov 35-chi raqamda. Akmal Shorahmedov 2-chi raqamda, Maqsud Karimov 4-chi, Azizjon G'aniyev 6-chi raqamda, Abdujon Hamrobekov 7-chi, 18-chi raqamda Bahrom Abdurahmonov. O'zi Lokomotivning hujumi Masharipov to'p bilan raqibga to'pni bermayapti. Alek Zatsiyev biroz yordamga yetib keldi. Son Kenjeboyev 20-chi raqamda, 22-chi Igor Golban, 34-chi Farruh Sayfiyev, 69-chi raqamda Dragan Cherran hamda Umarbek Eshmurodov 92-chi raqamda Ruzukul Berdiyev Nasaf jamoasi bosh murabbiyi bo'ldi. O'yinga e'tibor qaratamiz. Va o'ylaymanki, tanishtirmagan faqatgina hakamlar jamoasi qoldi, ya'ni qirollik hakam Rustam Tashev boshqarib boryapti. Va qanotlarda unga linesmenlar Nikos Almonov hamda Abdurahmonov Kuldozovlar yordam berishmoqda. Zakira hakami Elyosov Xo'jayev bilan. Biroz avval ma'lum bo'ldi, ya'ni bilasiz, bugun Qashqadaryo viloyatining uchala jamoasi ham ayni paytda yig'inlarni o'tkazmoqda va biroz avval Muborakning Mash'al jamoasi g'alabaga erishganligi haqidagi xabar berildi. Ya'ni Qo'qonda bo'lib o'tgan uchrashuv, Qo'qon 1912 jamoasiga qarshi ketgan uchrashuvda demak muboraklik futbolchilar 4-2 hisobida g'alaba qozonishdi va navbatdagi 3 ochkoni o'z hisoblariga yozib qo'yishdi. 33 ochkoga yetdi Mash'alning o'sha yig'ilgan ochkolari soni va ular ayni paytda 5-chi o'ringa joylashib olishdi. Marat Bekmayev uzoqdan zarba yo'lladi. Sanjar Quvvatov biroz qiynaldi to'pni qaytarishga va Maqsud Karimov unga yordam berib yubordi to'pni o'sha uzoqlashtirish uchun. Uzoqlashtirish yo'lida Mirzayev, Sayfiyev, Marat Sayfiyev hozir o'zini saqlab qolyapti. Marat Bekmayevning uzoqdan yo'llagan zarbasi chap oyoqda anchagina qaltis bo'lgan zarba, noqulay bo'lgan zarba darvozabonlar uchun. Agarda to'p maydonga qalqib keyinroq boradigan bo'lsa, darvozabonga yanada ko'proq xavf tug'dirishi mumkin. Dragan Cherranga nisbatan Kaxema Xaradze sariq kartochka zudlik bilan Rustam Tashev ko'rsatyapti Lokomotiv futbolchisiga va bu borada ham Lokomotiv jamoasi hozir 2-chi sariq kartochka deb aytsam to'g'ri bo'lardi. Birinchi bo'limda Jaloliddin Masharipovga ko'rsatilgan edi. Ikkinchi taymga kelib esa Kaxema Xaradze endi sariq rangdagi kartochkani ishlab oldi. Bugun shuningdek Hisorning 4-tan jamoasi ham Toshkentda uchrashuv o'tkazmoqda. Ularning raqibi tarkibi hamda umuman islohotlari bilan ikkinchi davrada bong urgan jamoa Paxtakor jamoasi bo'ladi.
qanday natija qayd etiladi? Bu borada o'ylaymanki, shart davomida imkon qadar tanishtirib boramiz ana shu shu bizga vaziyatlarni. Ya'ni hisobni. Paxtakor jamoasining paytda 6-chi o'rinda boryapti 32 ochko. Shortanda esa vaziyat biroz qiyinroq. Ular musobaqa jadvalining 14-chi o'rinni egallab turishdi va xavfli zonada turishdi deb aytsam to'g'riroq bo'lardi. Agar bugun qandaydir sensatsiya qayd eta olsa, lekin Paxtakor bu uchrashuvda yaqqol favorit ekanligini alohida aytish kerak. Ikrom Aliboyev va kattagina o'sha faoliyatini bunyodkor o'tkazishga qaramasdan bunyodkorda o'rganib qolgan sharoitga va bir yilning o'zida mana hozir yarim mavsum harakat qilyapti bu jamoa nasab jamoasida va umuman farqlab bo'lmaydi nasabga yaqinligini kelganligini bilib olish sezish nihoyatda qiyin. Ancha yillardan beri nasab bilan birga o'sha futbolchilarga bu borada Shukur Muhammadiyev haqida endi bunday yuqoriroq gaplarni aytishimiz balki biroz noto'g'ri bo'ladi. Muhammadiyevning yo'li boshqa, bu futbolchi ham balki kirishib ketgan bo'lardi agar jarohatlar uni qiynamaganida. Zateyev, Kahrima Xaradze, Muhammadiyev to'p bilan Mirzayev to'pni Maxaradzega yetkazib berdi. Muhammadiyev jamoasidagi eng aqlli futbolchilardan biri deb aytsam Kaka Maxaradze jamoaning yuragi deyishadi, aqli yaxshi bo'lishi Zateyev Aliboyev yana yo'q to'p o'tadi bu safar ham o'zgarishlar qilish vaqti keldi nazarimda sekin asta boryapti o'sha daqiqa odatda 63 daqiqadan so'ng murabbiylar zaxira haqida o'ylashni boshladi hop zaxiralar haqida kimda qanday imkoniyat tabiiyki Lokomotiv bu borada biroz ustunligiga ega ya'ni zaxirasi Lokomotivni boyroq deb aytsam balki futbolga qo'shilasizki e'tibor qiling misol Samarqand viloyati sari Mustafa Timurka Taji Murodil Bodojonov hozir asal jamoasini hujumda Kone Kenjaboyevni o'tkazmadi birinchi to'pni o'tkazmadi va Kenjaboyevning bu yerda ko'rinishini ham yakunlab qo'ya qoldi lekin nasabning urinishi davom etadi Saifiyev hozir to'pni burchakdan o'yinga kiritib beradi burchak zarbalari bo'yicha ko'rsatkich 12-3 Vali Yo'ldoshev diqqat qilamiz demak jarima nuqtasi ichiga to'p yetkazib berildi va boshqa zarba oddiy zarba Nesterov uchun juda ham oddiy zarba zaxira o'rindig'i demak Timur Kapadze, Murodbek Bobojonov, Sherzod Fayziyev hamda Diyorjon Turobov. Biz avval aytib o'tgan fikrimiz to'g'ri chiqqan. Zaxiradan yaxshi imkoniyat bor hozir Masharipov bosh bilan darvozaga zarba yo'llashga urinib ko'rdi. Va raqibni biroz tutib yuborganligini hop maydonga kimning tushishi ko'proq haqiqatga yaqinroq sariq kartochka Marat Bekmayevga Ingel Goldonga rasmdagi sarhuzarlik va ko'rishmaslik
Sadriddin Abdullayev, bilasizmi kimning o'rniga tushadi? Taxmin bo'yicha Sanjar Shohmirov o'rniga. Chunki Ikrom Aliboyev va Fozil. Mana shu futbolchiga nisbatan biroz yaxshiroq harakat qildi va katta ehtimol bilan Sanjar olinadi maydondan. Abdullayev qanot futbolchisi emas, himoya ham emas, hujum ham emas va shuning bois va ko'proq sifatida Sanjar Shohmirov Yo balki taxminlarim biroz o'zimoq. Hozir to'g'ri bo'ldi. Demak, ruxsat berildi. Va taxminlarimiz o'zimoq. Sanjar Shohmedov haqiqatan ham asosiy tanladi. Zaxiraga olyapti. Umuman olganda yomon emas. Endi kirishib boryapti yangi jamoasiga. Ya'ni yangi jamoa deb aytishimga sabab o'sha Lokomotivda o'zgarishlar kelgan, ba'zi futbolchilar o'yinni tarkib deyarli o'zgarib ketgan. Shu boisdan ham hozirgi holatga biroz moslashib olish uchun ham vaqt kerak bo'ladi albatta. Aliboyev, Shodiqov oldin to'pni qo'rdan yetkazib berdi bosh bilan chegara xavfli hozir vaziyat kelyapti yo'lni ko'ramiz qo'riqladi Golban hozir kurashdan chiqdi. Sadriddin Abdullayev tezkorlikni hujumkorlikni qo'shish maqsadida maydonga tushirgan. Yaxshi to'p uzatilishi o'yindan tashqari holat yo'q darvozaga yo'llangan zarba va Sanjar Quvvatovga qoyil qolish kerak. To'p yo'lanishini topa oldi hozir. Nasaf darvozaboni va jamoasini saqlab qoldi muqarrar goldan. To'p uchun kurash davom etadi. Qoida buzilgani yo'q, o'yinni davom ettirsa bo'ladi. Islom To'xtaxo'jayev Ignatiy Nesterov buyog'iga Nasafning o'ylaymanki irodasi kuchi hamda saviyasi sinovdan o'tadi, imtihondan o'tadi. Qani ko'ramiz. Haqli ekan Lokomotivni mag'lubiyatga uchratishga. Agar haqli bo'lsa, unda mana bu vaziyatlarda demak Lokomotivning qarshiligini va hujumlarini bartaraf etish kerak. Umuman turib bera olish kerak raqibning o'yiniga va kerak bo'lsa balki mana bunday hujumkor o'yin ham namoyish etishi lozim bo'ladi. Chap qanotdan to'pni kimga o'tkazib berish kerak bu yerda. Ragan Cherani ko'rmadi. Ragan Cheran ochildi, to'pni so'radi undan. Parasaki golga zarba bermoqchi. Dibonov va Darmuzdi yana bir to'p uzatilishi va qoyil qolish kerak. Sadriddin Abdullayev bu. Sadriddin Abdullayev. Yangi qon olib kirdi jamoasiga. Jonlantirdi o'yinni. Biroz avvalgi to'p uzatishini ham yuqori baholash mumkin. Shu bitmay ketib o'tkazilgan vaziyatda ajoyib to'p uzatilishi. Goldan to'p bilan Jaran to'pani boshqasiga chiqarib yuborildi Kafir Naradze. Masharipov. Oleg Zatsev. Kone. Krizo hamda Kone. O'tgan mavsum kelishgan edi. Lokomotiv safiga va mana shu ikki futbolchi orasida Kone. Jamoada qoldi. Aniqrog'i bu yilgi mavsumga kelishgan. Endi ba'zi mutaxassislar aytib o'tishdiki, hatto Krizo bu professional futbolchi emas deb fikrlardi ham.
berib o'tishdi. Aksariyat holatda o'sha qo'shimcha lozimimiz yo'q. Mana shu vaqtda maqolat yozishga yana bosh qildim. Marat Bekman to'p yaqinida jarima zarbasi Nasaf Davlatov tomon. Filmdan bo'lgan jarima zarbasi. Va ko'pchilik bo'lib hozir avtomatik futbolchilar Sanjar Quvvatov darvozani ishg'ol etishga harakat qilib ko'rishadi. Eng asosiy rolda Islom To'xtaxo'jayev to'p yuqoriga yetkazib berildi. Cheran to'pni qaytardi. Qarshi hujumga o'tish imkoniyati bor. Nasaf jamoasida Gulzorov oldinga o'tmoqda. Sardor Mirzayev bu yerda ishtirok etdi. Bikoyevlarni ta'qib etishdi. Darvozaga yo'llangan zarba va bu yerda Ignatiy Nesterov to'pni ajoyib seyfi bilan maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Chiroyli zarba va darvozabon ham o'z harakati bilan mana shu chiroyga chiroy qo'yib qo'ydi. Keling ko'ramiz yana bir bor. Shunchaki kuzatamiz, keling. Qoyil qolish kerak. Birinchi navbatda shu zarba muallifi Tejiboyevga keyingi holat. Zarba to'lqinlantira olgan holat yuzaga keldi. Demak, diqqat qilamiz. Burchakdan to'p berilyapti. Yuqoridan golban zarba berish yo'lida Komeni qamayib o'tirmadi. Biroz to'pni yuborganlik sabab zarbasiga erishmadi. Ignatiy Nesterov to'pni yetkazadi. Chizig'ining ustiga to'p. Xo'jayev. Sadirda Abdullayevga yetkazdi. Yaqin o'ynashdi. Nasaf futbolchilari raqibga anchagina yaqin harakatlashmoqda. Hozirgi vaziyatda ham mana Mashadi sportlashni va xato yo'l qo'ydi hozir. Tomosha futbolchi Cheran. Men oddiy harakat qildi Cheran. Sardor Mirzayev. Oleg Zatev Chorak Nurov'dan to'pni o'tkazishga muvaffaq bo'ldi, lekin aniq manzilga bormadi to'p. Samarasiz hujumlar ko'p bo'lyapti Lokomotiv jamoasida. Balki ikkinchi hujumchini ham tushirar hozir Dremiklar. Bu bilamiz kimligini. Murodbek Bobojonov. Timur Kapadze ham maydonga tushishi mumkin. Qanday? O'tkazib yubordi. Kapadze. Madiyev. Ignatiy Nesterov. Terma jamoadagi uning xatti-harakatlari juda ham yuqori baholandi. Qoyil qolish kerak. Hozir ham bu bemalol ayta olamiz. O'zbekistonning eng yaxshi darvozaboni. Zayn Aliboyev to'pi. Amrobek. Urash to'pi uchun. Yo'q. Bu yerga bermadi. Bo'lma. Don to'pi qo'ydi. Alegatif. Zatevda bir xislat bor. Juda ham mehnatkash futbolchi va mana shu iqtidorini asosan mehnat orqali ichmoqda. Tejiboyev to'pni maydonda saqlab qoldi. Uch nafar futbolchining qarshisida Cheran, Bekov. Qanday qatnovga yo'l qo'ydi. Tarzi Maharaji Tarzi Abdullayev hozir Masharipov to'pni o'tkazib bersa kerak. Shundoq ham bo'ldi. Masharipov jarima maydonchasiga chiqib keldi. Yaxshi imkoniyat bor bu yerda va darvozaga hozir. Va bilasizmi hozir darvozaga emas, ko'proq Sardor Mirzayevga to'pni o'tkazib bergandek ko'rindi. Nazarimda. Chap qanotdan o'tkazib yuborishyapti. Asa futbolchilarim birinchi bo'limda biroz maqtagan edik. Golban hamda o'sha Alkashor Ahmedov harakat qilgan chiziqni
va yana taxminlarimiz uchun o'qlayapti. Murodbek Bobojonov maydonga tushib ketayotganlik ko'rmoqda. Kimning o'rniga? Marat Bikoyevning o'rniga. Yo'q, nazarimda unday emas. Balki bu safar biroz kengaytirishga mumkin. Bunga Ozod Sadirdan Abdullayev. Kurashga qo'shilganida Kaqi Maharadze. Patikone. Yegzati. Oldin Masharipov. Yana Maharadze to'p bilan. Ajoyib to'p uzatilishi. Qoyil qolish kerak. Besh bor. Kurash va bu yerda Sardor Mirzayev hozir biroz yiqilib tushdi. Aliboyevning zarbasi va Sanjar Quvvatov yana bir bor jamoasini muqarrar goldan saqlamoqda. Aliboyev. Shotli zarbani ijro etdi. Quvvatov darvozasi tomon, lekin Quvvatov qo'rqmadi. To'pni qaytardi. Qoida buzilyapti deb hozir e'tirof etdi hakam. Nasaf darvozasi tomon jarima zarbasi belgilandi. Sardor Mirzayev. Mana shunday vaziyatlarni yuzaga keltirish kerak emas. Agar Nasaf g'alaba qozonishni kelsa, qozonishni xohlasa, Lokomotiv esa ko'proq mana bunday vaziyatlardan foydalanishi kerak bo'ladi. Talab etiladi. O'zi aslida standart vaziyatlarda 24 metr masofa bor ekan. Lokomotiv standart vaziyatlar borasida yaxshi ko'rsatkich qayd etyapti. Chempionat bor, hozir darvozabon to'pni egallab oldi. Yana bu bor ko'rishimiz mumkin. Ikkasini yuborgan ekan. Abdullayev Cheranga ham to'p biroz tekdi. Jaloliddin Masharipov demak maydonni tark etyapti. Zafar topa olmadik. Bikmayev edi bizning taxminimiz. Murodbek Bobojonov maydonga tushdi. Jaloliddin Masharipov zaxiraga olindi. Umuman olganda Masharipov bugun o'z saviyasi darajasida harakat qildi deb ayta olamiz. Bilamiz. Yuqoriroq o'yin ko'rsatishi mumkin va mana bu vaziyatga e'tibor qaratishingizni so'radim. Jiddoyevga nisbatan ancha ko'p o'yin. Ammo Komega ham sariq kartochka. Uch nafar futbolchi Maharadze, Masharipov hamda Bukoma. Nasaf tarkibida esa faqatgina Goldon ogohlantirilgan edi. Goldon Bikmayev bilan bo'lgan vaziyat. Boshqa ilojisi ham yo'q edi Komeganing. Boshqa variant ham topa olmadi. Agar o'tkazib yuboryapti. Nesir bilan birga bu vaziyatga ketishi ham mumkin edi. G'aniyev to'p yaqinida va hozir Shakirovni to'pni jarimaga sichib o'tkazib beradi. Nesterov to'pni qaytardi. Rahmonov. Ekmal Shorov edi. Jarima maydonchasi ichiga yetkazdi. Goldon hamda Marat Bikmayevlar juda ham ko'p to'xtashdi. Juda ham ko'p. Zafar zarba yo'llandi va darvozabon Ignatiy Nesterov to'p yo'nalishini topa oldi va qaytaryapti. Uni ko'p yo'nalishini topa oldi deb aytsak, balki biroz xato bo'lar. Chunki Ganiyev hozir aynan darvozabon turgan nuqtaga to'pni kuchli tarzda yo'lladi. Holat uni yaxshi yo'llagan zarba va ochigina xavfli. Esa final tan olishdi. Yana bir imkoniyat G'aniyev to'p bilan Rahmonov to'pni o'tkazib yubordi. 6793 nafar muxlis tashrif buyurganligi haqida ma'lumot beryapti. Endi bu rasmiy ma'lumot. O'ylaymanki, hozir 7000dan ko'proq muxlis kuzatib boryapti uchrashuvni. Jarima zarbasi. Yana Nasaf darvozasi tomon. Endi Nasaf darvozasi tomon deb olsam to'g'ri bo'ladi. To'p bo'lyapti jarima. Va bu yerda Salki biroz. Ikkinchi daqiqa yakunlanib boryapti. Markaziy stadionga tashrif buyurgan muxlislar tomosha etilyapti va kattagina qismi tabiiyki ular Nasafga yarashmoqda. Qo'llab-quvvatlab turishdi. Hozircha
Qarshi bu Qashqadaryo viloyati bu futbol hududi futbol shahri deb aytsam to'g'riroq bo'lardi. Bu yerda insonlar futbol bilan ham nafas tarzida yashashadi. Oldin kelganimizda savollar, turma jamoasi savollar, bugun nasabning hozirgi imkoniyatlari haqida savollar, bugungi uchrashuv haqidagi taxminlar haqida so'rashdi. Umuman qiziqishlar juda ham ko'p va futbol haqida futbol haqida o'ylaydigan insonlarni juda ham ko'plab uchratish mumkin. Qarshi shahrida, muborakda, Guzorda, demak diqqat qilamiz, jarima zarbasi va Sanjar Quvvatov to'pni qaytaryapti. Raqibni turtib yubording degan ishora qildi. Sardor Abdullayevga Islom Tashev balki vaziyatni takrorlamoqchi bo'lsa ko'rib olamiz. Xo'sh, aslida bu qanday vaziyat bo'ldi? Sanjar Quvvatov qolishayotgani yo'q Nesirovda. Bu ham xaloskorga aylandi. Yaqol uchta vaziyat. G'aniyev yaxshi o'ylangan edi, lekin istamga birozgina texnik xato qildi. To'pni qo'yib berishdi. Sardor Mirzayev ham to'pni yetkazgan edi. Xo'sh, nasab jamoasi o'zgarish bo'ladimi yo'qmi? Hozircha o'zi qo'l berdi, shoshilmayapti. Tarkibda biror bir o'zgarish amalga oshirish kerak. Lekin kerak. Kerak, kerak bo'lganda ham o'sha aniq to'p olish kerak, qaysi futbolchini hozir tushirish mumkin edi. Beshinchi daqiqaga kelib Akrom Abdurahmonov quladi maydonga. Uning parvozi birozgina hozircha amalga oshmayapti. Jarohat olgan ko'rinadi yana. Qadar saviyali darvozabon ekanligini yana bir bor isbotlab qo'ydi. Rahmonov maydonga qaytishi mumkin. Juboy, Kaxil Maharat, tajriba. Hamadiyev kelmadi. Juboy tartib o'tmoqda. Kaxil Maharadze eng ko'p gol ishlatayotgan va maydonda eng ko'p o'sha harakat qilayotgan futbolchi nazarimda Kaxil Maharadze. Juda ko'p bilan chap qanotdan hozir oldinga uchib borib bor nasab vakillari bor. Kone yana bir bor uni kutib oladi. Qani ko'ramiz qanday vaziyat yuzaga keladi. Ajoyib texnika namoyish etdi. Zarba yo'lladi va darvozabon bu safar ham Gnatiy Nesterov o'z mahoratini namoyish etmoqda. Qoyil qolish kerak. Danielson uslubida hozir ishladi. Harakat qildi. Bu braziliyalik futbolchi Danielsonni boshqaradi. Keyin ko'rib olamiz. Mana o'sha vaziyat. To'g'ri, biroz sekinroq qildi. Ya'ni birozgina o'sha harakatlari sekinroq chiqdi, lekin baribir umuman olganda yomon emas. Yomon emas. Shu maydonda bak. Shu maydonda texnik mahoratini ko'rsatishning o'zi ham yuqori baholanishi kerak. Sanjar Quvvatov ko'rinadi va uchinchi o'zgarishni amalga oshirishga tayyorlanmoqda. Timur Kapadze maydonga tushadi. Yana bir tajribali futbolchilardan biri Atanasiy
eng tajribali futbolchi deb aytsam bo'ladi bo'ldi. Jumaniyev qabul qildi. Bu jarohat bo'ldi. Futbol maydonga tushganida Kapadze sotildi. Abdullayev o'rniga oldi. Yaqin vaqtda bo'lib qoladiki. Ehtimol bilan hozir sababdan bo'lib jarohatga botgan. Buni nasab jamoasi ham Rivali futbolchi paydo bo'ladi. Hasan Hasanov ketarga qo'yapti. Jasur Hasanov. Drapon futbolchi. Asosiy nomzodlar bu Chevan va Abdurahmonov. Demak, Afon Abdurahmonov maydonga tark etmoqda. Kulgu bilan, biroz alam bilan va og'riq bilan hammasi yuziga ifoda etilyapti. Misol olqishlamoqda Abdurahmonovni haqiqatdan ham bugun olqishga loyiq o'yindan boshladi. Aktivlar qo'yishmadi, tepishdi, yutishdi va oxir-oqibat jarohati jiddiyroq bo'lishi mumkin. Hali Ozil Berdiyev uchun bu futbolchi kerak. Jasur Hasanovning o'yinini kuzatib boramiz. Chap qanotda Kenjaboyevning o'rnini egalladi va to'pni oldinga olib borishga harakat qilgan edi. Juda ham tezkor Jasur Hasanov. Jasur Hasanov deganda birinchi navbatda tezkorlik ko'zimizga yodlansa kerak, ya'ni tezkor tarzda shu harakatlarni olishi. Akmal Shorahmedov. Jiboyev o'rtama o'tib oldi. Harakatlar va mutlaqo holati bor ekan bu yerda. Biroz ertaroq yetkazib bergan edi, balki Qo'rqmayapti. Asar jamoasi uchun Kapadze terminal jasiga osonlik bilan kirib kelyapti hozir. E'tibor qarating, Ivan Sanjar quvvati bu yerda to'pni qo'ldan chiqarib yubordi. Oxir-oqibat baribir egalladi. Ramaliboyev. Tinchani olish kerak. Robini tinchani olish kerak. Ramaliboyev, bilamiz. Agressiv futbolchi, qiziqqon futbolchi. Xo'p, hozirgi vaziyati nima bu? Jato va to'pni chiqarib yubordi qo'lim. To'pni egallab olishga urindi. Bu yerda Ramaliboyevning oyog'i tegdimi, yo'qmi? Agarda Sanjar Quvvatovning boshiga uning oyog'i tegmagan bo'lsa-yu, chunki simulyatsiya ishlatgan bo'lsa, Sanjar Quvvatov Ramaliboyevning sariq kartochka olishi uchun. Bu endi haqiqiy e'tiroz Ramaliboyevga. Agar tegmagan bo'lsa, ya'ni tekkan bo'lsa, tabiiyki Ramaliboyev kartochka kerak. Va shunday ham bo'ldi endi Ramaliboyevga. To'rt nafar futbolchi ogohlantirildi. Sharif bilan boshlangan sariq kartochkalar seriyasi Ramaliboyev bilan hozirdan to'rt nafar. Sotib o'taman Sharipov, hamda Ramaliboyev. Jasur Hasanov. Manatikni qarshi. Lokomotiv vakillari. Sayfiyev. Qaranze. Mola qo'yishdi. Futbolchilar o'yinga oshmoqda. Zatiyev. Boshqarishda biroz xatoga yo'l qo'ydi.
Yubayev Dragan Teran. Yo. Sen kaytarı bol olma. Kato Makaradze. Kadiyerde Kato Yoko yok. Hazır Makaradze ve Yaşın Kovet var. Topu yetkes bir işgirek. Ganiyev zarbe yollandı. Yok. Toko Kocaev ürgürdü Hazan. Toko Kocaev ürgürdü. Kato Bakara Göçke. Pace, Leboy. Degish kerak emas, masalan, Lebovga uzoq yo'llangan zarba. Sabr Mirzayevning zarbasi o'xshamadi. Yetti daqiqa qolyapti. Yetti daqiqa vaqt qoldi. Nasaf bir qadam qolyapti. Alaviy uchun. Hammalar jamoasi o'tdi. Lekin birinchi uchrashuvda o'zbekistonlik hisobiga yengilganida agar esingizda bo'lsa o'rta o'tgan uchrashuvda 0-1 hisobda qayd etilgan. Ya'ni 1-0 olmaliqning foydasiga. Ustoz va shogirdning to'qnashuvida birinchi galdan bo'lib ustoz g'alaba qozondi. Javob uchrashuvida esa shogird hisobni tenglashtirib qo'ydi, ya'ni to'liq natijasiga ko'ra. Kapadze. Spidona to'yiga. Qurban. Любой фанда затеет. Но... Любой. Тимур Кападзе. Зохта зарба Горамазма, зарба Горди, Клинин, Топ. Вот его люди на самом деле сейчас там были. Тимур Кападзе, Тимур Кападзе, это Бурчек Танен, да? Локомотив, футбол, все это только только Берешада. Sohbni o'zgartirishni istasa, tinglovchilar mana shunday vaziyatlardan foydalanish kerak bo'ladi, tabiiyki. Demak, o'zi qo'l berdik, yana bir o'zgarish bo'ldi. Hozir mana bu vaziyat yakuniga yetib olsa, Rahim Maharradze to'pni jarayonga tushib yetkazib berdi va Sanjar Quvvatov birinchilardan bo'lib to'pni egallab oldi. Maydonga tushishga esa Bobur Xolitov olib keldi. O'tgan turda masofga 3 ochko olib kelgan muallif. Jo'rabayev yashin ko'rib bor, Ignatiy Nesterov to'pga chiqib boryapti va to'pni qaytardi hozir. Uf, Jo'rabayev. Ertaroq zarba yo'llash kerak edi. Tajriba, tajriba baribir o'z so'zini aytmoqda bu vaziyatda. Ko'proq tavsiya etamiz Messining o'yinini kuzatishni. Bu vaziyatlarda qanday harakat qiladi? Lionelmiz. O'rganish kerak. Jo'rabayev yana to'p bilan Konay uning qarshisida. Yaxshi imkoniyat bor, darvozaga yo'llangan zarba va bu yerda Jasur Hasanovning yo'llagan to'pi darvoza to'siniga tegib maydonga qaytdi. Ikkinchi vaziyat. To'singa to'pning tegishi. Birinchi bo'lim Messingizda bo'lsa, Ikrom Aliboyevda ham bo'lgan edi bunday vaziyat. Alexatsiyev to'pni yo'qotdi. Nasaf jamoasi faollashmoqda. Dragan Cherran ishga tushdi. O'ng qanotda oldinga o'tmoqda. Jarima va zarbasi. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu yerda bilasizmi, jarima maydonchasi ichida emas. Tashqarisida hozir qoida buzildi. Yana sariq kartochka. Yo'q. Bu safar Tekoyga qaytarish. Ozakoyga qaytarish bilan tutgan Rabbi Alexatsiyevga nisbatan mana qarang, bu yerda Zalina maydonchasi chizig'i tashqarisida qoida buzilgan edi. Tabiiyki, hujumchilar murojaatlar bilan hakamni chaqirish ko'rinishadi, lekin hozir Yugoslan qarshi vaziyatga to'g'ri baho bera oldi. Bu ham xavfli vaziyat bo'ladi. Lokomotiv uchun. Akmal Shovatnudov to'p yaqinida. Diqqat qilamiz. Nasa hozir. Ko'rgan edi. Boshqasam Farid Saifiyev yo'q, Masud Karimovga gol bo'lgan futbolchi. Lekin Saifiyev tomonidan gol ko'rgan.
Biraz top şu havada geliyor geldiği taraftan Marat Bey'in aldı. Yani yerlatıp yapılgende belki fazla bir rock bölgen zarbanın içine kötü havalardı. Sonra topu Kerim Anadik Alex Zatif Mustafa'sı şu uzgarış bu uzulak hemen sözü yamasıdı demek bir uzgarış Kone Asatılgeni de Lekin Kırkçı'nı aldı Mustafa Sarakmıydı Acayip hareket Lekin Kırkçı'nı ötkazı gibi vardı yani güzel kaçırı gibi vardı Mustafa Yaman emez Diğerli Kosov dakika vakit hareket kılıçtı futbolcular Lekin Kırkçı'nın yukarıya geldiği oylayan Kırkçı'nın yukarıya geldiği oylayan Kırkçı'nın Nazaftan Bakamasyon cemosundan bir zoom Tınç kuruşuyorkeni yok Hücumlar vaziyetler yer etmekte Çıran'ın yaşı hareketi Kaçak oyunu tuğla boğuladı Kendi vaziyetçi Hazır Dragan Çıran Biraz yine Kürt'ün boş karıştı hata ediyor oldu Acayip tarzı aldı bu Komen'i Biz bütün askerler bir kere sallanır okul Şu Oğlatı'na namaz etirse Egel ilk kombo ise elbette Yani Komen'in yukarısından Kürt'ünü Üstünden Kürt'ünü taşlayabildi ki Hayli kalış gerek Bilmesin ya Kapatsın Yine bir bol bu çekken topun Kürt'ü derledi Yine gol bolemiz Koşkere yükselenin için bana acayip tersi etkildi Ha elbette onun en asası Rolü bu Rolü bu Çat oyağı Alex Zati Abdülhalifov Çinkoniyat Maçol Ahmedov Topu hazır koyu bir bardı ve bu yurdu kandemez ya Önden taşkarı halet bardı Murat Bey Babacan Akın Meydanı'nda hikayeliydi. Hazır ki vaziyette yardım geçti. Bir gece bir orta bir hükümetle bir sıra tutmadı ve yardımımızdan yeterli kaldı. İşte bir geçti Meydanı'nda hikayeliydi. Çıran kandı konu. Hazır. Meydanı'nda nasıl bir geçerden bir geçti yardım geçti. Kendi üçüncü sebebeler olsun da Masak Kutluysları Halaban'ı Nişanlaştığı başladı gibi açtı 4 dakika vakti için görüldü Ve 4 dakikada 1 dakikası Ütüm görüldü yani 1-0 Nasaf Galaba için Ben yakın durup da Bugün agar Galaba kazanırken Nusa Kupon Açko yokatken Açkolar sonunu Nasaf 35 dakika etkisi oladı Ve öyleyman ki 3. orucu kurtarılıp alışı mümkün Kutlar nisbeti elbette hazırlıklı masak sigir ün oldu. Bir sonraki bu Kasım Hasanov'un hareketi. Şuradan da şükürlü. Bunun da cemazda ise 20.5'e 19. Burası'nda. Orada ben bilmiyorum. Barışay Fiyat'ken Koyacak'a Akman Sadakmeli ki Sadak'tan çıkıp ötek koydu Fatih Yüzyıstan'dan çünkü vaziyette biraz oyunu sürü tarzı çok geldi dedi. Sürü tarzı çöz işle evladı bu zaten Fatih Akman'da. Hakem ve bugün bir uğraşıldı. Yukarı hakem cami 6 bor. Bilmiyorsan'da Sadak'tan çıkıp olan cezalışı yer. 6 bor. Vatan atıştan 4 tutup boyunca. Sadak'tan çıkıp. Yolun Kapadı. Bir yarım dakika vakti var hala lokomotivde. Zatiyev hazır. Kokulu küştü ve yıkıldı. Bu arada ise lokomotivin kütüphanesi uzun geldi görünüyor. Daha da kanal yeni geçer. Acaba kılışmakta. Kendi. Kondor Kapıcayev. Kondor Canız.
Demir Kapadze. Bavrat Nihalito. Ajoyib to'p uzatilishi Jasur Hasanov hozir oldinga bormoqda. Dragan Jeronga to'p yetkazib bersa bo'ladi. Hasanovning o'zi oldinga boradimi? Cheran va 2-0. 2-0. Qadrli do'stlar, Nassav jamoasi qarshi hujumda lokomotivni jazolayapti. Uchrashuvning so'nggi daqiqalarida Jasur Hasanovning tezkorligi hamda Dragan Jeronning aniq zarbasi evaziga Nassav futbolchilari ikkinchi to'pni ham kiritishga muvaffaq bo'lishdi. Keling, shunchaki kuzatamiz ushbu holatni. Bu vaziyatni Rami Kuysaning olqishi. Qanday qilib adashish mumkin Jasur Hasanov? Qarayting-chi, bunday vaziyatlarda u juda ham ko'p duch kelgan bunday vaziyatlarga. Va tajriba nihoyatda inson. Hasanovning to'pni o'tkazib berishda xato qilishini kutish nazarimda mantiqqa to'g'ri kelmasdi. Bunyodkor safida o'ynagan paytlari, Lokomotivga to'p tepgan paytlari. Umuman biz bilamiz bu futbolchini. Hozir yaxshi imkoniyat. Kone hozir zarba yo'llashi mumkin edi. Zarba yo'lladi ham, lekin darvozani ishg'ol etib qo'yishi mumkin edi hozirgi vaziyatda. Juda ham oz qoldi. Valgi Ingliston tashkilotchiga chalindi. Uchrashuvga yakun yasaldi. 2-0. Turning markaziy uchrashuvida Nassav jamoasi Lokomotivni